Assalomu alaykum chorva muxlislar. Mana bu ho'kizni qaranglar qanaqa katta. Voy gap yo'q, zo'r boqibdi lekin. Amishka. Mana bir o'zini bir chakka qamab qo'yishibdi. Sho'xmi deyman-da. Burunlariga qarayman. Bo'yi shu 1.50 1.60 chiqib qoladi. Вообще gigant. Tanasini qarang qanaqa. Bezovta bo'ldi bu. Vesini bilolmadim. Qancha chiqishini hali endi o'lchasak bo'ladi dedi. 80 million deyapti lekin.